Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. YouTube'dagi 5-darsimiz. E'tibor beramiz. Bugungi mavzumiz ekub va ekub. Demak, ekub va ekub. Ko'pchilik valloh qiynaladi bu ekub mavzusida. Endi men sizlarga shuni oddiy va sodda usulda tushuntiryapman. Birinchi masalan, ekub no. Ekub o'zi uzaytmasi eng katta umumiy bo'luvchi. Eng katta umumiy bo'luvchi. Endi nishab topishimiz kerak ekubni. Ekubni topishning oson usullari bor. Masalan, men buni eng oson usuli bir barakayni nechadan son berilgan bo'lsa, masalan, turkiy chajasidan foydalanaman. 30 va 40 sonlarni ekubini topsak bo'lsak, shon tarafdan bo'lamiz. Va xohlagan 30 bilan 40 ga bir vaqtda bo'linadigan sonni bo'laveramiz. Masalan, 10 ga bo'laman, to'g'ri. Ne qoladi? 3, 4. Endi 3 bilan 4 1 ga bo'linadi. Endi shu ikki sonni ekubini topsak bo'lsam, shu chiziqdan bu yoqdagilarni ko'paytiraman. Ya'ni 10 ni 1 ga ko'paytsam 10 bo'lar ekan. Bu birinchi misol. Ikkinchi misol, masalan, 30, 25, 40nikini ko'rsak yana chidamiz. Yana shu gap, bu yoqda 5 ga bo'linadi. Bo'lamiz. 6, 5, 8. Endi 3si bir vaqtda faqat 1 ga bo'linadi. Demak, shu 3 sonni ekubi bizada bundaqilar ko'paytmasi, ya'ni 5 ga teng bo'ladi ekan. Endi buni ikkinchi usul ham bor. Ikkinchi usul ko'plar ishlatadigan usul. Masalan, 48 bilan 54 ni ekubini topadigan bo'lsa, ikkisini adini turtga bo'lib ajratamiz. Ya'ni 2 ga bo'laman 24, 2 ga bo'laman 12, 2 ga bo'laman 6, 3, 3, 1. 54 dan xuddi shu tartibda ajratamiz. 2, 27, 3, 9, 3, 3, 3, 1. Endi kanonik yo'lni yozib olamiz. Demak, 48 degan sonim 2 ni 4-inchisi, 3 ni 1-inchisi, 54 degan sonim esa 2 ni 1-inchisi, 3 ni 3-inchisi ekan. Endi ekub topish uchun biz qoidasidan foydalanamiz. Ya'ni qoidasini ishlaydi buni. Agar 2 dan son berilgan bo'lsa, ikkalasida borini eng kichkina darajasini olamiz. Demak, ikkisidan 2 bor, 2 ning kichkinasi 2 ni 1-inchisi. 3 bor, 3 ni 1-inchisi. Demak, bu sonlarning ekubi 6 ga teng ekan. Bu mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa, ikkinchisini, ya'ni ekubga o'tamiz endi. Ekub bu ham qiyin emas, shunga o'xshab ketadi. Bu eng kichik umumiy karrali bo'ladi. Kichik umumiy karrali. Endi ko'pchilik hozir qiziqli bo'lib turibdi, karrali nima degani? Bu bo'linadigan degani. Ya'ni agar sizda 2 dona son berilgan bo'lsa, shu 2 dona soni ham bo'linadigan eng kichkina son topishimiz kerak. Masalan, 30 bilan 28 ni olib ko'raylik, chidamiz. 2 dona son bo'lsa, buni ajratishning eng oson usuli ikkisini bir vaqtda xuddi ekubdagidek turtga bo'lib ajratamiz. Ya'ni 2 ham 2 ga bo'linadi, 15, 14. Endi 2 ham bir de boshqa bo'linadigan soni yo'q ekan. Demak, shu turishda qoladi endi. Demak, bular 1 deymiz. Endi ekub topish uchun biza shu diagonaldagi deymiz. Ya'ni diagonalda degani 15 bilan 14, 15 bilan 28 yoki 14 bilan 30 ni ko'paytirsak ketadi. Men osongina 30 bilan 14 ni ko'paytirib qo'yaraman. Demak, buni ko'paytirsak 420 ga teng bo'ladi ekan. 30 va 28 ni ekub. Agar mening 3 dona son berilgan bo'lsa, lekin bu usulimiz ishlamaydi. Masalan, 48, 72, 108 dali. 3sini bir vaqtda ajratish ishlamaydi bu yerda. Endi bu yerdan chiqamiz. Bu yerda har birini adin ajratib chiqamiz. Xuddi 48 ni 2, 24, 2, 12, 2, 6, 2, 3, 1. 72 ni xuddi shu tartibda 2, 36, 2, 18, 2, 9, 3, 3, 3, 1. 2, 54, 2, 27, 3, 9, 3, 3, 1. Demak, 48 ni ajratadigan bo'lsam, 2 dan 4 donasi, 3 dan 1 donasi bor. 72 ni ajratsam, 2 dan 3si, 3 dan 2si bor. 108 ni ajratadigan bo'lsam, 2 dan 2si, 3 dan 3i bor. Endi ekubda bir dona qoidasi farqli tarafi bunda ikkisida borini oladi. Bunda esa ikkisida borini eng kattasi, qolgani hammasi olinadi. Masalan, hozir buni olganimga tushuntiraman. 2 ni 4-inchisi eng kattasi 2 lardan, 3 lardan eng kattasi 3 ni 3-inchisi, ya'ni 2 ni 4-inchisi 16, bu 27 bo'ladi. Bularning ikkisini ko'paytiramiz. Yoki bo'lmasa, agar boshqacha o'zini chiqar. Masalan, bu yerda 7 dan turgan deb tasavvur etsak. Yana o'sha 7 ni o'zini ham olib qo'yamiz bu yerda. Tushunarlimi? Ana endi bu ikkisini ko'paytirib qo'yasiz o'zingiz. Kommentariyada shuni ko'paytmasini yozib qo'yamiz. Masalan, 3-sini qaraymiz. Qaranglar, yana shunday bir misol beriladigan bo'lsa, masalan, 48 bilan 480 dali 48 yormali 100 nechadamiz? Bir vaqtda ajratamiz buni endi. Mana oddiy usuldan foydalanamiz. 2, 240, 2, 120, 2, 60, 2, 30, 2, 15, 3, 5, 5, 1. 100 dan xuddi shu tartibda ajratib olamiz. Demak, 2, 50, 2, 25, 5, 5, 5, 1. Endi kanonik yo'lni yozib olamiz. Demak, 480 bizda nima bo'ladi desa, 2 dan necha donasi bor ekan? 2 dan menda 5si bor ekan. 2 ni 5-inchisi, 3 dan 1si bor ekan, 5 dan ham 1si bor ekan. 100 ni yozib olamiz. 100 nima bo'ladi endi? 2 dan 2si, 5 dan 2si. Endi shu yerdan mohiyati gap chiqadi bu yerda. Ya'ni bir-biridan farqi nimada ekanligi asosiy ko'rinadigan joy shu misolda bo'ldi yana. Ikkisidan 2 bor. Eng kattasi 2 ni 5-inchisi, ya'ni 32. Ko'paytiraman. Ikkisidan 5 bor. 5 ning eng kattasi 25, ya'ni 5 ni kvadrati. Ko'paytiruv endi ikkisidan yo'q bo'lgan e'tibor etgan bo'lsangiz 3 bor. Shu 3 ni o'zini ham olib qo'yamiz bu yerda endi. Demak, 3 ni o'zini olib qo'yamiz. Endi sizlarga oson ko'paytiruvga o'taman. Agar yana bu 8 ko'paytiruv 4 bo'lsa, 4 ni ko'paytirsam 100 bo'ladimi? Demak, ina bilan 800 olammi? 800 ni ko'paytirsak 2400 olammi? Tamam. Endi bizda shunday bir formula bor. Ya'ni
Şöyle bir e kub dair formula var. Eğer iki tane sonunu e kubuna köpeytirsem, bu iki tane sonumuzu köpeytmesi gelip çıkardı. Bu köp işletiladi formulada. Ben buna dair misallarım var. Bize artık vardı mesela misal deydi. İki tane sonunu köpeytmesi, ağa bunu köpeytirgenin 36 ve ularning e kubu 4'e denk olsa e kubunu topun dep koyadi. Nişat işimiz addigina şu formuladan faydalanmamız. Demek e kub topuşunu işletiş gerekirken ikisini köpeytmesini e kubuna bölüşümüz gerekiyor. Yani 36'nı bölemiz 4'e, demek 9 gelip çıkadi ekan bizde. Endi qaraymiz bize. Keyingi misolimiz yana bir misol. Ya'ni misol 1 bo'lsa, bu 2. UBS. Toplamda bunga doir bo'lgan bo'limlarlar misollar. UBS degan nima degan? Umumiy böluvchilar soni, ya'ni 2 dona son beriladi. Buni ikkisidan bo'linadigan umumiy böluvchilar necha dona deb so'raydi. Masalan, 72 bilan 108 ni ko'radigan bo'lsak biza, birinchi navbatda bularni e kubi topiladi. Demak, e kubini topish uchun men oson usuldan foydalanaman, ya'ni ikkisidan bir vaqtda bo'laman. Ikkisidan e'tibor qaratadigan bo'lsak, 4 ta bo'linadi. Demak, 4 ta bo'laman. Demak, bundan gap chiqadi 18, bir de 27 keladi. Ikkisidan 9 ga bo'linadi. 9 ga bo'lsa nima bo'ladi? 2, 3 shunda tugadi endi. Demak, bularning e kubi nima ekan? E kubi demak ikkisini ko'paytmasi. Demak, 36 ekan. 36 degan nima degan endi? Endi qarang, mana 36 biz hali e kubini topdik. U bo'lsa topishimiz uchun bize mana shu e kubni natural böluvchilar sonini topishimiz kerak. Ya'ni 36 ni nibisini topishimiz kerak. Buning uchun 36 ni o'tgan soatda o'tkadik. Tub ko'paytirish ajrataman. 2, 18, 2, 9, 3, 3, 3, 1. Demak, bunda 2 dan 2 donasi bor ekan. Darajasidan 1 ni qo'shamizmi? 2 ga 1 ni qo'shsam 3. 3 dan 2 donasi bor ekan. Darajasidan 1 ni qo'shamizmi? 3. Ko'paytirsak 9. Demak, bundan kelib chiqadi. 72 bilan 108 degan sonimizni ikkisi ham bo'linadigan, faqat 9 dona son bor ekan. Misollarni yoqib turgan bo'lsa, videolarimiz sizga manzur kelib turgan bo'lsa, kommentariyada fikringizni qoldiring va videoga bir dona like bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin.